Nega havo o'chib qolmayapti? Gaz o'chgan, свет o'chgan, свет o'chgan, haligi suv o'chgan. Nega havo o'chib qolmayapti? Tasavvur qiling, shu hamma butun dunyodagi bor tirik jonzotga yetayotgan havo 2 minut o'chib qolsin. 2 minut o'chsin. Kim qoladi? Dunyo yaralgandan beri, odam Safiyulloh yaralgandan beri shu davrgacha milliard, milliard, milliard insonlar, milliard, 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 milliard maxluqlar yashab o'tdi, yashayapti. Hammaga birday yetyapti bu ne'mat. Buni manbai qayerda? Qayerda ishlab chiqaryapti? Xudoga beadad shukr qilish kerak. 5 mahal emas, 50 mahal namoz o'qisak kam. Biz noshukur, biz tuzni yeb tuzluqqa tuparadigan biz noshukur bandalar mana shu musaffo havoni shundoq og'zi burnimizni to'ldirib, "Fuy sanga, o'zingga ham, ne'matingga ham" deb shu musaffo havoni sigaretni tutuni bilan отработка qilib yutyapmizda.